Faqat bir kun, 27 fevral juma kuni 12 oyga Ideyada zo'r narxlar aksiyasi bo'lib o'tadi. Ramazon oyida texnika xarid qilish vaqti keldi. Juda ko'p texnikalar 12 oyga desam, ishonavering. Aziz mijozlarimiz uchun butun O'zbekiston bo'ylab faqat bir kun, 27 fevral juma kuni 12 oyga zo'r narxlar bo'lib o'tadi. Sizga yaqin filialni bilish uchun mana shu raqamlarga murojaat qiling. Sifatli gaz plita faqat bir kun naqdga 999 ming so'm, 12 oyga esa 83 250 so'mdan. Xalqimiz sevgan 32 Smart TV atigi u ham 999 ming so'm yoki 12 oyga 83 250 so'mdan. Premier полуавтомат kir yuvish mashinasi u ham 999 ming so'm yoki 83 250 so'mdan 12 oyga. Kommentlarda eng ko'p so'ralgan Samsung Galaxy A17 modeli barcha ranglarda 199 ming so'mdan 12 oyga. Tasavvur qilyapsizlarmi? Laretto avtomat kir yuvish mashinasi Ramazon munosabati bilan 199 ming so'mdan 12 oyga. Tayyormisiz? Premier sovutgichi 199 ming so'mdan 12 oyga. Bundan tashqari juda ko'p texnikalar faqat bir kun 12 oyga zo'r narxlarda bo'ladi. Shoshiling, 27 fevral do'konlar ertalabdan so'nggi mijozgacha ishlaydi. Batafsil ma'lumot uchun 71 230 77 99 ga telefon qiling. Sizni Ideyaning O'zbekiston bo'ylab barcha do'konlarida kutib qolamiz.